Bismillahirrahmanirrahim. Bugün Sülasi Mücerred 6. bab Fa'ula yaf'ulu babını acvafiga misol o'rganamiz. Acvafga misol tola yatulu tovlan ma'nosi uzun bo'lmoq. Uzun bo'lmoq. Mozi esa tola. Tuslab ko'ramiz. Tola, tola, tolu, tolat, tolata, tulna, tulta, tultuma, tultum, tulti, tultuma, tultunna. Tultu, tulna. Endi majhuli. Demak, tu, vi, la keladi. Buni ma'nosi uzun bo'ldi. Bunisi uzun bo'lindi. Tuslanishi. Tu, vi, la, tu, vi, la, tu, vi, lu, tu, vi, la, tu, vi, la, ta, tulna. Tulta, tultuma, tultum, tulti, tultuma, tultunna, tultu, tulna. Demak, tulnadan boshlab ma'lum va majhul bir xil bo'ladi, lekin asli kelib chiqishi har xil bo'lgan.